Akila! Ey aka! Bo'ldimi, yaxshi bola bo'lasanmi? Yo'q, bo'lmayman. Uyimga olib borib qo'ying. Mana shu seni uying bo'ladi. Men dadangman, bilasanmi? Jinni bo'lib qolganmisiz? Unaqa gaplar gapirmaydi dadaga o'g'lim. Siz meni tug'magansiz, xo'pmi? Adam tug'ganlar. Uyimga olib boring. Bolam. Hozir bo'lmasa men suvga yoqib yuboraman. Sen shunaqa yomon bola bo'lyapsanmi? Man uyimga olib boring. Unaqa baqirma, Yodgor. Unaqa qilma bolam. Men dadangman. Olib boring deyapman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. To'polon qilma o'g'lim. Iltimos, Yodgor. Uyingga ham olib boraman, xo'p? Manga yoqmadi uyingiz. Parklarga olib boraman men seni, xo'p? Yosh bo'lamanmi sizga? Maylimi? Yo'qoling. Yodgor. Nima? Xo'p, qayerga ketmoqchisan hozir? Uyimga. Kech bo'ldi. Uying mana shu yer-ku sen. Bor, yo'qol, yoqmayapsan. Yodgor, men bilan unaqa gaplashma bolam. Men seni yaxshi ko'ryapman-ku. Senga yaxshi gaplar gapiryapman bolam, xo'p? Bor, yo'qol deyapman. Ha, bolamni manga xo'pmi? Kaltak yeysan hozir. Mani adamga olib bor.